Bundan bir necha yillar muqaddam ahyon-ahyonda odamlar orasida firibgarlarga aldanib qoldim, kartamdan pul yechib olishdi kabi iboralar ko'p tarqalgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib atrofimizda bu kabi gap so'zlar tez-tez qulog'imizga chalinayotgandek go'yo. Xo'sh, aslida ham shundaymi? Bugungi kunda kiberxavfsizlikdagi yangi trendlar nimalardan iborat? Nega haligacha odamlar oddiy firibgarliklarga ishonib qolishyapti? Nega bilimli va tajribali insonlar ko'p hollarda qurbonga aylanishadi? Hozirgi kundagi kiberxavfsizlikdagi yangi trendlar nimalardan iborat? Bugun Bankastda ayni mavzuda suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bugungi podkastimizga ilk savolimiz shunday bo'ladi. Hozirgi kunda texnika asrida yashayapmiz, ya'ni texnologiya rivojlangan bir davrda, sun'iy intellekt davrida yashayotganimizga qaramasdan baribir moliyaviy firibgarliklar avj olyapti. Ya'ni odamlar firibgarlarga ishonib qolishyapti, o'zlari bilib bilmagan hollarda. Bunga nima ta'sir qiladi? Bu axborot tanqisligi natijasida sodir bo'layotgan hodisalarmi yoki bo'lmasa psixologiyaga bog'liqmi? Bu yoqda ikkala masalani ham aytsa bo'ladi. Birinchi shu axborot tanqisligini ham aytsa bo'ladi, chunki aksariyat fuqarolar bizada ya'ni shu ma'lumot berayotgan rasmiy veb-saytlar yoki bo'lmasam rasmiy ijtimoiy tarmoqdagi Ichki ishlar vazirligi bo'lsa, Markaziy bank bo'lsa yoki boshqa blogerlar tomonidan olib borilayotgan shu kiberxavfsizlikka, firibgarlikka qarshi bloglar bo'lsin, o'shalardan ko'ra shu mediada kulgili bo'lgan blogerlarni kuzatishyapti. Buni biz ham misol uchun harakat qilyapmiz, ko'proq ma'lumot berishga va fuqarolarni ogohlantirishga. Bu ham bitta sabab, ya'ni axborot yetishmasligi. Ikkinchi tomondan esa haqiqatdan ham siz aytganingizdek, o'sha fuqarolarni shu moliyaviy sotqinlik yetishmasligi ham bo'ladi. Va yana bitta uchinchi holatda men qo'shib ketardimki, firibgarlik doimo bu o'sib boradigan holat, ya'ni etapma-etap yangilanib boradigan holat. Bitta holatni oldini olgandan keyin ikkinchi holat keladi. Ya'ni fuqarolar bitta holatdagi firibgarlik usulini bo'ldi, tushundik. Bunday firibgarlikka endi duchor kelmaymiz. O'zimni himoya qila olaman degandan keyin уже keyingi etap уже firibgarlar yana nimadir o'ylab topadi va yangi hujum boshlanadi. Ya'ni yangicha firibgarlik usuli kirib keladi va undan ham fuqarolarni biz harakat qilyapmiz, oldindan mana shunaqa holat bo'lishi mumkin. Shunga tayyor turinglar deb o'qitib, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda, maqolalarda, postlarda chiqaryapmiz imkon darajasida va ikkala holat ham va uchinchi holat ham bunga asos bo'la oladi. Firibgarlar umuman odamni aldash uchun qanday psixologik tugmalarni bosadi? Albatta, hozirgi paytda oddiy jinoyatchilikka qaraganda kiberjinoyatchilik avj olgan. Bu hozirgi kunda bizga kelib tushayotgan murojaatlardan ko'rib chiqib yaqqol misol bo'la oladi. Hozirgi kunda mana usullari mana 68 taga уже yetgan firibgarlik usullari, ya'ni bizda fuqarolarimiz jinoyat qurboniga aylangan. Albatta, bu yerda tushayotgan bizga murojaatlarning aksariyat qismlari fuqaroning o'zi shaxsiy ma'lumotlarini berib qo'yishi, o'zi shaxsiy ma'lumotlarini firibgarga o'tkazib berishi oqibatida sodir etilayotgan jinoyatlar hisoblanadi. Ushbu jinoyatlarni oldini olish uchun asosiy maqsad bu fuqarolarni kiber madaniyatini yuksaltirishimiz kerak. Ya'ni fuqarolarga bu narsa qanday sodir etilayotganligi, qanday bu narsani oldini olish mumkinligi bo'yicha tushuncha berishimiz kerak. O'shanda ushbu jinoyatni kamaytirishga erishishimiz mumkin. Mana misol qilib olamiz, hozirgi paytda Telegram akkauntlar juda ko'p zulm bo'lyapti, ya'ni hozirgi paytda Telegram akkauntlar buzib kirilyapti. Bu boshqa insonga ishonuvchanligi sababli sodir etilayotgan jinoyat turi hisoblanadi. Misol uchun bir tanishingiz sizga menga ovoz ber degan narsa jo'natyapti. Men misol uchun qaysidir turga yutuq yutishim kerak, ishxonamdan menga ovoz bering yoki shunga o'xshagan narsalar kelyapti, menga ovoz berib yubor degan mazmundagi faylni jo'natyapti, ya'ni ssilka jo'natyapti. Ushbu ssilkani ochish oqibatida firibgar o'sha Telegram akkauntini buzib kirib, ya'ni barcha tanishlaridan qarz so'rash holatlari yoki shunga shaxsiy ma'lumotlarni egallash holatlari uchrayapti. Shu sababli
lekin bizda fuqarolarimiz misol uchun shunaqa narsa kelsa, ushbu havolalarga kirmasa yoki ilovalarni ochmasa, ushbu jinoyat qurboniga aylanmaydi. Albatta bu ham ushbu jinoyatning asosiy qismi, ya'ni fuqarolarning soddaligi va ishonuvchanligi oqibatida sodir etiladigan huquqbuzarlik va jinoyat hisoblanadi. Bu ham umuman olganda raqamli firibgarlik rivojlanyapti-da, baribir shunaqa deyishimiz mumkin, to'g'rimi? Biz raqamli moliyani yoki bo'lmasam o'sha raqamlashtirishni kuchaytirganimiz sari, demak, moliyaviy firibgarliklar sohasida o'sha raqamli moliyaviy firibgarlik yo'nalishi ham rivojlanib boryapti. Bu yo'nalishda aynan qaysi turlari eng keng tarqalgan mamlakatimizda? Mana hozirgi kunda bizga murojaatlarning tahlilidan kelib chiqib, qarasak, hozir soxta ilovalar ko'payib ketgan, ya'ni har xil mazmundagi bo'lishi mumkin. Mana oxirida bizda trendda bo'lgan imенно murojaatlardan bittasi Ramazon taqvimi degan imенно APK fayllar bizda tarqaldi mamlakatimizda. Fuqarolar o'rtasida bu ushbu taqvimni ochish oqibatida, ya'ni u zararli havola hisoblanadi. Fuqarolar bizani shu narsani ochib qo'yapti va ochish oqibatida jinoyat qurboniga aylanyapti. Yoki misol uchun mana endi kirib keladi bu narsa, mana to'yga taklifnomalar degan har xil APK faylda kelishi mumkin. Yoki misol uchun san qanaqadir yutuq yutib olgansan degan mazmundagi APK faylda kelishi mumkin. Umuman messenjerlardan kelgan APK fayllarni ochish kerak emas. Bu juda har xil holatlarni olib kelishi mumkin. Rasmiy do'konlari bor, misol uchun Play Marketdan yuklab olsa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Har xil messenjerlardan yuklab olingan ilovalar bu har xil ichiga virusni programmalar joylashtirilgan bo'lishi mumkin va o'sha firibgar xohlaganicha u narsani modifikatsiya qilishi mumkin ushbu ilovani. Shaxsiy ma'lumotingizni kirgizganingizdan keyin egallaydi va jinoyat qurboniga fuqaro aylanadi. O'zi asli APK fayllarning hammasi ham zararli emas, demak. O'zi aslida zararli yoki zararli bo'lmasa ham siz yuklab olishingiz kerak emas. Chunki rasmiy joydan yuklab olinishi kerak. Ya'ni xodim aytganlaridek ichki Play Marketdan yoki bo'lmasam App Store'dan yuklab olinishi kerak. Har bitta APK fayllar. Telegramdan yoki bo'lmasam boshqa manbalardan keladiganlar u shubhali hisoblanadi. Boyagi birinchi savolingizga yana ham qo'shimcha aniqlik kiritib o'tmoqchi edim. U yoqda firibgarlar asosan fuqarolari shu ishonchlilikdan aytib o'tganlaridek va ishonchiga kirgandan keyin firibgar asosan fuqaroga bosim qiladi. Qaror qabul qilish uchun vaqt bermaydi. Ya'ni siz tezroq mana buni havolani bosishingiz kerak deydi yoki bo'lmasam shu zararli APK formatdagi fayl jo'natgandan keyin hozir bosmasangiz va yuklab olmasangiz telefoningizga siz bank kartangiz blok bo'lib qolishi mumkin. Yoki bo'lmasam kartangizdan mana shuncha miqdordagi pul ketib qolishi mumkin yoki kredit olinishi mumkin deb bosim qiladi va fuqaroga o'ylashga bermaydi. Bundan kelib chiqadiki, fuqaro unga ham ishonyapti, ham bosim ostida qolyapti, ham qo'rquvda bo'ladi. Aytgan nima buyursa o'shani, firibgar nima buyursa o'shani qilib ketaveradi. Ikkinchi, hozirgi men bular aytib o'tganlaridek zararli APK formatdagi fayllar haqiqatdan trendda turibdi. Hozirgi kunda tijorat banklarida mobil ilovalarda SDK modullar, ya'ni antiviruslar joriy qilingan. Agarda fuqaro zararli formatdagi APK fayl yuklab olsa, o'zi bilmagan holda yoki bilgan holda yuklab oladigan bo'lsa, mobil ilova push уведомление jo'natadi. Sanda mana bunaqa formatdagi zararli fayl bor, o'chir deb o'zi knopkasi bor. Bossa ro'yxatini chiqarib beradi. Va o'sha joyda o'chirish imkoniyati ham bor. Agarda shu tijorat bankining mobil ilovalari yoki to'lov tashkilotining mobil ilovalaridan foydalansa va zararli fayl bo'lsa, albatta uni o'chirgandan keyin mobil ilova ishlashni davom etadi. Hozirda shunaqa Markaziy bank tomonidan tashkil qilingan, bu tijorat banklarida joriy qilingan va ishlamoqda hozirgi kunda. Endi shu zararli, ya'ni shubhali havolalar bor. Bular aytib o'tganlaridek ovoz bering, yilning eng yaxshi ayoli, yilning eng yaxshi o'qituvchisi yoki bo'lmasam hozirgi kunda mana bizda open budjet boshlandi. Hattoki mana shuni ham zararlisi havolalari firibgarlar o'ylab topib, open budjetda mana shu mahallaga, yo'l qurilishiga yoki maktabga rasmlari bilan joylashtirib ovoz bering deydi. Men 100 ming so'm beraman deb fuqarolarga havolani jo'natadi. Fuqaro ro'yxatdan o'tganda u yoqda shaxsiy ma'lumotlarni to'ldirish kerak bo'ladi.
Hattoki bank kartasi ma'lumotlarini so'ragan shubhali havolalar ham bor. Bunaqa vaziyatda fuqarolarga maslahatimiz to'ldirmaslik kerak. Yoki bo'lmasam u so'rovnomadan o'tmaslik kerak yoki ovoz bermaslik kerak. Qachonki ovoz bermasdan shaxsiy ma'lumotini kimgadir taqdim qilmasa, fuqaro xavfsiz hisoblanadi. Umuman qo'rquv, ishonch yoki shoshilinch qaror qaysi biri omil bu nimada vaziyatda ko'proq ishlaydi? U firibgar tomonidan bo'layotgan suhbatga taalluqli. Misol uchun fuqaro firibgar bilan suhbatlashish jarayonida agarda firibgar suhbat jarayonida fuqaroni alday olmasa, uni shoshiltirish ham imkoniyati yo'q. Fuqaroni shoshiltirishga ham imkoniyat bermaydi. Bosim ham qila olmaydi. Bunaqa holda firibgar fuqaroni alda olmaydi. Ya'ni suhbat jarayonida firibgar fuqaro qaysi tomonga o'ynashiga test qilib ko'radi, qaysi tomonga olib ketsa bosim qildi. Agar bosimiga fuqaro ko'nib ketaversa, u faqatgina bosim qiladi. Agar ishonchni tanlasa, misol uchun firibgar ishonchiga kirish orqali aldashni harakat qilsa, ishondimi? Demak, u ishontiradi. Yaxshi gaplar bilan Alloh sizni qo'llasin, men Alloh yo'lidagi ishlarni qilyapman. Shunaqasi bor. Bizda Nasiba kredit sun'iy intellekt orqali yasalgan videolar orqali fuqarolarga kam miqdordagi kredit, 4%, 5% kredit olib beraman bankdan deb boshlang'ich to'lovini to'laysiz. 150 ming so'mdan boshlab to'lanadi. Kredit miqdoriga qarab deb aldab fuqarolardan pul undirib olgan. Qaysi tijorat banki kredit rasmiylashtirishda bosh to'lov qabul qiladi yoki bo'lmasam bosh to'lov qil deydi. Hech qaysi tijorat bankida unaqa holat yo'q. Kredit rasmiylashtirish uchun boshlang'ich to'lov degan tushuncha yo'q o'zi rasmiy banklarda. Firibgarlar mana shuni yo'ldan boradi, bosh to'lov qilishingiz kerak deb aldab fuqarolardan yolg'on anaqalar orqali pul undirib olishadi. O'zbekistonda eng ko'p uchraydigan sxema qaysi? Qaysi yosh segmentiga qarab ushbu jinoyat turlari bo'linadi. Misol uchun mana yoshlar o'rtasida hozirgi kunda eng ko'p tarqalgan jinoyat usullaridan biri bu soxta treyderlik va onlayn savdo hisoblanadi. Ya'ni misol uchun talaba bizada albatta puliga qiziqadi. Misol uchun boshqa viloyatdan kelgan bo'lsa, albatta daromad topgisi keladi. Ota-onani bergan puliga muhtoj bo'lgisi kelmaydi va o'sha Instagram, Telegramda reklamalarni ko'rib qoladi. U yerda yozilgan bo'ladi. 500 ming so'm bersang, misol uchun men senga 10 million qilib beraman bir kun ichida yoki 1 million bersang, men senga 10 million qilib beraman deydi. Va albatta talaba bu narsaga qiziqadi. Umuman barchamiz qiziqamiz, lekin ushbu jinoyat turi talabalar o'rtasida ko'proq tarqalgan bo'ladi. Shu sababli misol uchun ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa narsa ko'rdimi, unga pul tashlab berish kerak emas. Bu firibgarlik. Misol uchun kimdir o'sha treyderlik faoliyat bilan shug'ullansa, boshqa insonning pulini ko'paytirib bermaydi. Ya'ni o'rgatishi mumkin u narsani, lekin uni pulini o'sha chunki u riskda, u narsa misol uchun birovning puli bilan risk qilgisi kelmaydi. Lekin u narsani mayli o'rgatishi mumkin, lekin u narsani boshqa o'zini pulini o'sha jabrlanuvchining pulini olib, u narsani pul tikmaydi. Lekin bizda firibgarlar shu darajada rivojlanganki, ya'ni bir kun ichida pulni 1000 baravariga, 2000 baravariga ko'paytirish imkoniyati juda kam. Yo'q desa ham bo'ladi u narsani. Tekin kuchli qopqonda bo'ladi, desa bo'ladi. Shunaqa, tekin xuddi shunaqa. Shu sababli qiziqish kerak emas u narsaga. Va mana ikkinchi misolni keltirdim. Bu hozir onlayn savdo ham juda rivojlangan. Ya'ni mana OLX platformasida, ya'ni Telegram guruhlar bor, kanallar bor. Ushbu misol uchun musodara tovarlar degan Instagramda akkauntlar bor, savdo qiladigan va ushbu platformalarda bizda fuqarolarimiz pul misol uchun $1000 turadigan mobil qurilmani $500 ga qo'yib qo'yadi va bizda fuqarolar albatta bu narsani qiziqadi. Sotib olishga qiziqadi va jinoyat qurboniga aylanadi. Ushbu pullarni tashlab berilgandan keyin qora ro'yxatga qo'shilib qo'yadi va ushbu yozishmalarni hammasini o'chirib tashlaydi va fuqaro o'sha jabr ko'rgandan so'ng bizga murojaat qiladi. Mana holat bo'ldi deb. Ushbu haqida biz juda ko'p ogohlantiramiz fuqarolarni. Ushbu jinoyat misol uchun tovarni olgandan so'ng pullarni berish kerak.
misol uchun ko'rmagan insonga qanaqasiga pulni ishonib topshirish mumkin? U yoqda shartnomada ham aytiladi, shartnoma bo'lmagan taqdirda og'zaki shartnoma demoqchiman. Masalan, hozir pulingizni o'tkazib yuboring, men sizga dostavka qilaman, yetkazib beraman, kuryer orqali deyishi mumkin masalan. Albatta, shu joyda aytish kerak. Misol uchun men tovarni qo'limga olganimdan so'ng men sizga pulni beraman degan mazmundagi siz sotib olyapsiz tovarni. U ushbu tovarni sotish uchun sizni talablaringizga ko'nish kerak u narsa bo'yicha. Mijoz albatta. Bu platformalarning o'zi ham kafolatlanmagan hech qanaqangi shu xavfsizlik shartlarida. Misol uchun OLX orqali bizda shunaqa holat bo'ldi. Oddiy bir mushuk sotuvga qo'yilgan va ushbu mushukni sotib oluvchi bizda fuqarolarimiz juda ko'p bo'lgan. 50 ming so'mga qo'yilgan mushuk. Lekin jabrlanuvchilarimiz 300 kishidan oshiq. Bu biza biladiganlarimiz, bizga murojaat qilganlari. Albatta, bunaqa kichkinaroq summa bo'lganligi uchun bizga murojaat qilmaganlari qancha bo'lishi mumkin. Shu sababli ushbu platforma tovarni sotib oluvchi bilan sotuvchining o'rtasida ko'prik vazifasini bajaruvchi bir programma hisoblanadi yoki bir kanal hisoblanadi, bir akkaunt hisoblanadi, lekin ular javobgarlikni o'z bo'yniga olmaydi. Ya'ni sotuvchi bilan sotib oluvchining o'rtasida o'sha ko'prik vazifasini bajaradi, xolos. Shu sababli ushbu xohlagan tovarni sotib olasizmi, pullarni o'tkazib berish kerak emas. Eng yaxshisi o'sha ko'rishib, o'sha narsani olgan ancha maqsadga muvofiq deb hisoblayman. Shu yerda bitta narsani qo'shimcha qilib ketsak bo'ladi. Talabalar mavzusini juda bir yaxshi ochdilarda. Bizda hozir xabaringiz bor, drop kartalar ko'payyapti-da. Bank kartasi jismoniy shaxsning o'zi tomonidan emas, begona shaxs tomonidan ishlatilsa, bu drop karta hisoblanadi. Bular asosan firibgarlar nima qiladi? O'sha drop kartalarni yig'adi va jabrlanuvchi fuqarolar pul tashab beradi-yu, u firibgar o'zini kartasi emas, mana shu yerdagi drop kartalar, ya'ni talabalar yoki kimdir pul evaziga kartasini sotadi, o'shanaqa kartalarga o'tkazib beradi. Biza buni nima uchun men aytdim, balkim bizani shu podkastimizni talabalar ko'rishi mumkin yoki bo'lmasa mana shu holatga pulni, ya'ni kartani sotib pul qilaman deb o'ylaganlar ko'rishi mumkin. Unaqa qilish kerak emas. Shaxsiy bank kartasini birovga sotish yoki berish, ishlatishga bu mumkin emas. Mana shuni fuqarolarga tushuntirishimiz kerak, harakat qilyapmiz tushuntirishda. Bugungi kundagi yangi trendlar nimalardan iborat? Qanaqa yangi trendlar bor? Biz fuqarolarning aholini umuman xabardorligini oshirishimiz kerakligi. Mana hozirgi kunda sun'iy intellekt kundan kunga rivojlanyapti. Ya'ni fuqarolarni ovozini o'xshatib, misol uchun, men seni farzandingman, men hozir avariyaga uchradim, menga juda tezkorlik bilan pul kerak, menga pul tashab ber degan mazmundagi internet orqali yoki telefon qilib shunday xabarlar berishyapti. Fuqarolar shunday holatga tushib qolishsa, ya'ni tanishlari telefon qilib shunaqa xabarlar bersa, uni o'rganib, uni ko'rib chiqish kerak. Ya'ni jinoyat qurboniga aylanib qolish kerak emas. Masalan, telefon ko'p hollarda moliyaviy firibgarliklar telefon uyali aloqa vositasi orqali, mobil aloqalar orqali sodir bo'ladi, ya'ni ularga qo'ng'iroq qilish orqali. Qanday xavfli signallarni aytib o'tishimiz mumkin aholiga, keyin o'sha fuqarolarga qanday qizil signallarni ko'rgan zahoti ular aloqani uzishlari kerak? Suhbat jarayonida telefon, misol uchun fuqaro telefonda gaplashib turibdi-ku, gaplashib turgan fuqarosi haqiqatan ham mana shunaqa miqdorda pulga muhtojmi yoki yo'qmi? Ya'ni avariya bo'lgan, qizi misol uchun oyisiga telefon qilib, "Men avariya bo'ldim, mashinamda odam urib yubordim, mana shuncha hozir pul kerak, men bolnitsadaman, operatsiya uchun pul kerak" desa, "Bo'pti qizim, ehtiyot bo'lgin" yoki bo'lmasam telefonni o'chirish kerak-da, telefonni o'zi qilish kerak. Oyisini o'zi telefon qilish kerak qiziga, holatga aniqlik kiritish kerak. Bu sun'iy intellekt orqali bo'lgan firibgarlik bo'lsa, buni aniqlash imkoniyati faqatgina shu. Ya'ni qo'ng'iroqni yakunlash kerak va boshqatdan o'sha telefon qilib aniqlik kiritish kerak. Haqiqatan ham mashina urib yuborganmi qizini, bolnitsadami, pul kerakmi? Misol uchun oddiy holat bizda bo'lgan, avariya bo'ldi. Otasiga telefon qilib, bolasi pul so'rayapti. Men bitta bolani urib yubordim. Hozir men 17-gorbanitsadaman. Mana shunaqa holat yuz berdi. Operatsiya qilish kerak ekan, srochni oyoq chiqib ketgan. Menga mana shuncha $1000 miqdorida pul kerak. Keyin otasi borib 17-poliklinikaga borib, mana shunaqa holat bo'lgan ekan desa, aslida unaqa holat bo'lmagan. Shundan ichki ishlarga murojaat qilgan. Bular o'rganib chiqib, holatga aniqlik kiritsa, sun'iy intellekt tomonidan yaratilgan ovoz bo'lib chiqqan o'g'lini.
Faqatgina buni обратный связь bilan aniqlash imkoniyati yaxshiroq. Qayta qo'ng'iroq qilish kerak, Qayta xolos. qo'ng'iroq qilish kerak. Qayta aloqaga chiqish Xuddi kerak. shunday. xolos. Parol, SMS kod yoki karta ma'lumotlari bu jarayonda qaysi biri eng xavfli nuqta hisoblanadi? O'zi hammasi ham xavfli. Fuqaro tomonidan firibgarga taqdim etilsa, chunki buning har bittasi shaxsiy ma'lumot hisoblanadi. Shaxsiy parol, ya'ni karta ma'lumotlar. Lekin bular orasida karta ma'lumot 16 talik raqamni bilgan firibgar hech narsa qila olmaydi. Faqatgina kartasiga pul tashlab berish mumkin xolos. Boshqa hech narsa qila olmaydi. Agarda Visa kartani 16 talik raqami hamda uni orqa tarafdagi maxsus CVV kodni bilsa, unda onlayn marketlardan ya'ni savdo sotiq qilish imkoniyati bo'ladi. O'sha uchun fuqarolar imkon darajasida Visa ishlatadigan fuqarolar orqa tarafdagi CVV kodini hech kimga bermaslik kerak. Va shu yerda qo'shimcha qilib oling. Mana kartangni tashlab yubor, men pul o'tkazib yuboraman deydi-ku, imkon darajasida rasmga tushirib tashamanglar. Chunki 16 talik raqam o'zi yetarli. Raqamni yozib yuborishsin. Chunki rasmga tushirib tashlashadi. Telegram vuzlon bo'lgandan keyin, boya APK formatdagi fayllar orqali vuzlon bo'lgandan keyin u rasm bor. Undan bemalol keyin firibgar ishlatish imkoniyati bo'ladi. Kamda drop qilish imkoniyati bo'ladi. Mana shuni aytmoqchi edim. Tushunarli. Yana bir tanishlardan eshitib qolamiz. Pensiya yoshidagi bir onaxon aytdilarki, men plastik karta ishlatmayman yoki bo'lmasa plastik kartam bor, u alohida ekan, plastik kartasi telefoniga ulanmagan holda ishlatar ekan. Bu xavfsizlikdan ta'minlashning bitta yo'li sifatida buni ham ko'rsatyapti va mobil ilovalardan ham foydalanmayman degan ma'noda buni ham xavfsizligini ta'minlashi kafolati sifatidagi bir uslubni aytib o'tyapti. Bu qanchalik to'g'ri? Umuman olganda har bir inson o'zi bundan kafolatlanmagan firibgarlardan nima qilishi kerak? U aynan faqatgina kod bilan SMS kodlarni bermasa bo'ldimi yoki boshqa firibgarlik turlari ham bormi? Agar bermasgan taqdirda ham yechib olish mumkinmi degan savol bo'ladi ko'p aholida. Imkoniyati bor. Ya'ni qanaqa mobil ilovaga ulanmagan bo'lsa, hech kimga rasm tashlab bermagan bo'lsalar, bankomatda imkoniyati bor. Firibgarlar, ya'ni shu soxta skaner readerlar joylashtiradi. Fuqaro kelib bank kartasi orqali kartadagi pulni naqdlashtirishga kelgan paytda o'sha anti-readerlar, ya'ni skamerlar o'qiydi kartadagi ma'lumotlarni va o'zida shakllanadi. U orqali bo'lsa, bemalol onlayn bozorlarda savdo sotiq qilish imkoniyati yaratiladi. Ya'ni 100% kafolatlanmagan mobil ilovaga ulanmaganligi yoki bo'lmasam SMS xabarnomani yoqmaganligi. Demak, ular ham xavfsizlikdan kafolatlanmagan. Ya'ni agar buni ham kafolatlash imkoniyati qanaqa? Qachonki bankomatdan ya'ni naqd pullashtirib turganda tekshirish kerak. Bankomatdan anaqa bank kartasini tiqish qurilmasini tortib ko'rish kerak yoki bo'lmasam knopka, ya'ni pin kodni terish jarayonida bundoq siljitib ko'rish kerak. Ya'ni texnik, fiziki ushlab tekshirish kerak. Asosan firibgarlar kley orqali yopishtirib ketishadi. Bosganda tagidagi pin kod ham yoziladi va bankomat naqd pul beradi. Lekin ma'lumot bo'lsa firibgarga ketib qoladi. Bu kley bilan yopishtirganlik sababi qimirlatsa u qo'parilib ketadi. Mana shu yerdan bilsa bo'ladiki, bu firibgarlik. Ya'ni imkoniyati bor buni ham demoqchiman. Ya'ni bankomatdan naqdlashtirib turganda tekshirish kerak, tortib ko'rish kerak, siljitib ko'rish kerak. Bu ham bitta masala ekan. Albatta. Bu ham xavfsizlik, ya'ni ta'minlanmagan. Uni ham tekshirish kerak albatta. Hozirgi kunda ya'ni ushbu turdagi murojaatlar bizga kelib tushmagan, lekin chet elda bu juda dolzarb masala mavjud. Bizlar fuqarolarimiz ushbu haqida baribir bilishi kerak. Albatta. Ushbu narsa bo'yicha baribir ogoh bo'lsa kam bo'lmaydi. Bizaga yaqinda kirib kelish ehtimoli bo'lgan firibgarlik turlari bor-da. Biz o'zaro ichki ishlar bilan analiz jarayonimizda topganmiz, Germaniyadan o'zi boshlangan. Ya'ni QR kod orqali firibgarlik. Bizada 25 milliondan oshgan to'lovlar va tamaki mahsulotlar, yoqilg'i qo'yish shoxobchalari naqdsiz pul shakliga o'tadi va u yoqda QR kod orqali ham to'lov imkoniyati paydo bo'ladi. To'g'rimi? Endi firibgar nima qilishi mumkin? Hozirdan fuqarolar ogohlantirish imkoniyatimiz bor. Firibgar, ya'ni shoxobcha ishlamay turganda o'zini QR kodini yopishtirib ketish imkoniyati bor. Fuqaro borib benzinga pul to'layman deganda firibgarga o'tib ketish imkoniyati bor. Bunaqa holni oldini olish uchun bizda hol boshlanmadi, ya'ni bizda kirib kelmadi. Bu Germaniyada bo'lgan holat, bizga kelish ehtimoli bor. Biz uni oldindan fuqarolar ogohlantiryapmiz. QR kod skaner qilgandan keyin to'lovni qilishdan oldin kassirga tekshirtirish kerak. Haqiqatan ham siznikimi
ha meniki degandan keyin to'lovni amalga oshirish kerak. Yoki to'lov tashkilotini o'zini nomi chiqadi-ku. Albatta Shuni ham tekshirib olgan holda ham Albatta. qilsa bo'ladi. Endi har bitta fuqaro qaysi to'lov tashkilotligini, ya'ni xizmat ko'rsatuvchi merchant qaysi ekanligini bilmaydi-da. O'sha uchun kassirdan tekshirtirgani bu 100% haqiqatdan ham to'g'ri to'lov qilyapman degan ma'noni bildiradi. Kelajakda umuman firibgarlar tomonidan o'sha sun'iy intellekt orqali ko'proq tuzoqqa tushirish imkoniyati paydo bo'ladi nazarimizda. Masalan 5 yildan keyin ham shunday holatlar bo'ladimi yoki bo'lmasam qanday tasavvur qilasiz 5 yildan keyingi holatlarni? Albatta ushbu jinoyat bo'yicha biz kurashamiz. Ya'ni shu kiberjinoyatchilik biz qancha ushbu jinoyatni oldini olsak, uni yangi har xil yo'nalishlar paydo bo'ladi. Ya'ni fuqarolar ushbu holat bo'yicha, ya'ni ogoh bo'lsa, ushbu jinoyat bo'yicha xabardor bo'lsa, ushbu jinoyat qurboniga aylanmaydi. Asosiy maqsad fuqarolarni ogohlikka chaqirish. Ya'ni misol uchun yoshi katta insonlarga albatta farzandlari yoki yaqin tanishlari orqali ushbu narsani yetkazish kerak. Har xil firibgarlar yoki har xil insonlar mana shunaqa paydo bo'lganligini, voyaga yetmagan fuqarolarimizni ota-onalari albatta mobil qurilmalarini tekshirib turish kerak. Nimaga kiryapti, qanaqa qilyapti. Misol uchun bizda shunaqa holat bo'lgan, mana ushbu holatni men prosta misol qilib keltiraman. 8-sinf bizda fuqaroyimiz internet o'yin uchun onasini 20 millionga yaqin pullarini o'yinga tikib olgan. Ya'ni PUBG degan o'yin bor. Ushbu PUBG degan o'yinni ishqibozi ekan ushbu bolamiz. Bizga bir fuqaroyimiz murojaat qilib kelyaptilar. Kartamdan noma'lum sabablarga ko'ra 20 million so'm pul yechilindi. Biz tergov qadar tekshiruv o'tkazish natijasida, ya'ni ushbu pullar birinchi Visa kartaga o'tkazilganligi va ushbu Visa kartadan keyin o'yin platformasiga ulanib, pullar o'tkazilgani aniqladik va ushbu fuqaroyimiz chaqirib suhbatlashsak, ya'ni farzandlari bor ekan, 8-sinf. Ushbu farzandlari o'sha internet o'yinlarga juda qiziqar ekan va chaqirib onasining yonida suhbatlashganimizda ushbu bolamiz tan oldilar, что PUBG o'yiniga pullarni o'tkazib, ya'ni u bolamiz shunaqa u noto'g'ri albatta, lekin bizda yosh avlodlarimiz shunaqa уже rivojlanayotganligidan bir xursand ham bo'lasizda. Albatta ota-onalar farzandlarini nazorat qilish kerak. Misol uchun ushbu joyda bizda voyaga yetmagan, ya'ni 8-sinf maktab o'quvchimiz onasini plastik kartasini olyapti, borib bankomatda pin kodni terib, telefon raqamini o'zining telefon raqamiga o'zgartirib, o'sha 1 soatmi, 1 soat vaqtini kutib va mobil qurilmaga ulanib, ushbu pullarni boshqa Visa kartaga o'tkazyapti. Albatta nazorat qilish kerak. Har bir ota-ona o'z farzandlari uchun mas'ul bu narsa bo'yicha. Ya'ni kelib bizga misol uchun bu narsani tushuntiryapti, o'zidan o'zi yechildi deb vaj keltiryapti va biz bu narsani ko'rsatib tushuntirib berganimizdan so'ng ushbu farzandi shu narsani sodir etganligini bilgandan keyin onasi farzandi bu darajada yaxshi tushunishini bilmaganligini biz guvoh bo'lyapmiz-da. Tushunmasa ham, bilmasa ham kirib, ko'rib, o'rganib chiqish kerak ota-ona. Nimaga kiryapti, qanaqa qilyapti, kimga pul o'tkazyapti. Mana shu mavzuga qo'shimcha qilib ketaman. Sun'iy intellekt bo'yicha Markaziy bank ko'rsatmasiga asosan tijorat banklarining mobil ilovalari hozirgi kunda ro'yxatdan o'tish jarayonida Face ID tizimi joriy qilingan. Mobil ilovada shunday imkoniyat borki, sun'iy intellekt orqali tayyorlangan yuzdan o'tkazib olmaydi. Ya'ni real hayotiy manbalar borligini tekshiradi. Oldin, ya'ni bundan bir necha yil oldin rasm orqali ham bir nechta boshqa bir tizimlar rasm orqali ham Face ID tizimini o'tkazaveradi. Lekin hozirgi kunda tijorat banklarining mobil ilovasidan ro'yxatdan o'tish jarayonida sun'iy intellekt yoki rasm, ya'ni videolardan hech qanaqa ro'yxatdan o'tib bo'lmaydi. Tirik jon bo'lsagina o'tkazaveradi, bo'lmasa o'tkazmaydi. Markaziy bank mana shu narsani qildi. Fuqaro deylik aldanib qoldi, pulni olib qo'ydi, firibgar 5 daqiqa ichida, dastlabki 5 daqiqa ichida qanday harakatni amalga oshirishi zarur? Agar fuqaro aldanganini bilsa, tezkor tartibda ichki ishlarga murojaat qilish kerak. Joyida hech qayerga siljimasdan 102 ni bosadi, qo'ng'iroq qiladi, holatni
tushuntirib beradi, uni oldiga o'zi ichki ishlar xodimi yetib boradi. Ariza beradi. Ariza qoldirgandan keyin ichki ishlar va markaziy bank o'zini tizimi bor. Tezkor tartibda pulni to'xtatib qolishga harakat qilishadi. Necha soat ichida xabar berishish shart? Imkon darajasida tezroq. Masalan, 1 soat, 2 soat. 5 minut, 1 soat, 2 soat bu normal, yaxshi. Imkoniyati bor. 1 soat, 2 soat ichida uncha tez, ko'p va tranzaksiyalar bo'lmaydi. Uni topish imkoniyati kattaroq. Agarda muddat 1 kundan yoki bo'lmasam 2 kundan oshib ketadigan bo'lsa, katta ehtimol bilan fuqaroni yo'qotgan pul miqdori kriptoaktivlarga o'zi aylangan bo'ladi. Yoki bo'lmasam noligal, ya'ni qora bozorga chiqib ketib qolgan bo'ladi. Asosan kiber hujum bor va firibgarlik bor. Kiber hujumni hacker qiladi. Ya'ni kiber hujum bu fuqaroga bo'lmaydi, texnikaga bo'ladi, serverga bo'ladi, tizimlarga bo'ladi. Firibgarlik bo'lsa, u firibgar fuqaroga nisbatan bo'ladi. Ya'ni hacker tizimni buzib kiradi, ma'lumotlarni oladi va mana shunaqa firibgarlar jamoasiga pulga sotadi. U bir kishi asosan ishlaydi. Firibgarlar bo'lsa jamoa bo'ladi va ular telefon qilishadi, zararli APK jo'natishadi. Misol uchun oddiy bitta fuqaro zararli APKni yuklab oldi, uni Telegram'i vizdon bo'ldi, kontaktidagi hammaga o'sha zararli fayl ketadi. Bu piramida bo'lib ketaveradi borgan sari. U yoqda orqa tomonda firibgarga ko'rinib turadi va unda imkoniyat bo'ladi, katta ob'yom bo'ladi, katta ob'yomga xohlagancha ma'lumot jo'natsa bo'ladi, xohlagancha ya'ni imkon darajasida ularni aldashga imkoniyati paydo bo'ladi. Farqi shunda. Hacker bu bitta odam, ya'ni tizimni buzadi, firibgar fuqarolarga hujum, ya'ni fuqarolarni aldashga harakat qiladi. Firibgarlarning o'zini psixologiyasi bor. Men biladiganim 6 ta. Eng dolzarb bu fuqaroni ishonchiga kirib, ikkinchisi bosim qilish. Uchinchisi fuqaroga tinchlik bermasdan tezroq qaror qabul qilish. Mana shu 3 tasini fuqaro yengadigan bo'lsa, o'sha firibgarga aldanmaydi. Moliyaviy firibgarliklar butun dunyo bo'yicha rivojlangan, butun dunyo mamlakatlarida. U rivojlangan mamlakat yoki rivojlanmagan mamlakat degan statusga yoki nimaga qaramaydi, darajaga qaramaydi. Hatto rivojlangan mamlakatlarda ham buni Germaniya misolida masalan oddiygina bor bunday holatlar. Demoqchi bo'lganim, shunday statistika borki, qarashlar bor olimlar tomonidan. Ekspertlar aytadi, moliyaviy firibgarliklar qayerda rivojlanadi? Qayerdagi moliyaviy savodxonlik, aholining moliyaviy savodxonlik darajasi past bo'lsa, ana o'sha joyda moliyaviy firibgarliklar avj oladi degan fikrni berishadi. Bu qanchalik to'g'ri? To'g'ri, sizning savolingizga qisman qo'shilaman. Shu sababdan ham hozirgi podkast uyushtirilgan. Ya'ni fuqarolarni ogohlikka chaqirish, oldindan kutilayotgan firibgarlikni oldini olish bo'yicha shu maslahatlarimizni berib o'tyapmiz. Mana shunaqa podkastlar ko'p bo'lishini hamda shu hozirda trendda yurgan blogerlarimiz ham, ya'ni ichki ishlar xodimlarini chiqarayotgan videolarni, Markaziy bank chiqarayotgan, tijorat banklari chiqarayotgan firibgarlikka qarshi hamda kiber xavfsizlikka qarshi videolarni ommaga olib chiqishsa, hamma birdaniga harakat qilsa, o'sish tezroq bo'ladi. Faqatgina bir kishi harakati yoki ichki ishlar yoki Markaziy bank harakati bilan omma moliyaviy savodxon bo'lib qolmaydi. U uchun hamma, butun vatan harakat qilishi kerak. Bu targ'ibot ishlarimiz faqatgina hozirgi mana shu yerdagi podkast emas, bu butun respublika miqyosida ichki ishlar ham, Markaziy bank ham harakat qilyapti. 2025-yil noyabr oyida butun respublika oyoqqa turgan kiber madaniyat oyligida hamma ekran, televideniyalarda, ko'chadagi ekranlarda, bannerlarda, hattoki maktablarda ichki ishlar xodimlari, bank xodimlari bilan borib moliyaviy savodxonligini oshirish, kiber madaniyatini oshirish maqsadida o'zlarini bilimlarini ulashib kelishgan. U faqatgina bizning harakatimiz bilan emas, qolgan hamma harakat qilish kerak bo'ladi. Bor shunaqa blogerlar haqiqatdan ham ommabop muammolarni ko'tarib chiqishadi. Ularga alohida rahmatimizni aytib qo'yamiz. Lekin hamma harakat qilsa nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Har bir fuqaro o'zini shaxsiy ma'lumotiga o'zi javobgar hisoblanadi. Hech qanday ma'lumotlarni uchinchi shaxsga berish, ushbu narsani tarqatish, misol uchun plastik kartalarni boshqa insonlarga ochib berish, bu baribir noto'g'ri va javobgarlik keltirib chiqaradi. Bilmaydigan har xil ilova yoki havolalarga kirib o'tirish kerak emas ushbu holat bo'yicha. Qo'ng'iroqlar bo'lishi mumkin, Markaziy bank xodimiman deb o'zini tanishtirishi mumkin, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimi deb o'zini tanishtirishi mumkin. Ushbu narsaga ishonish kerak emas. Nomiga hozir mana
qancha boshidan уже gapirib chiqdik, ya'ni ishonchiga kiradi, ishonchiga kirishga harakat qiladi, soddaligidan, ya'ni bosim qiladi. Ushbu firibgarlarning ta'siriga tushib qolish kerak emas. Ya'ni kiberjinoyatchilik kundan kunga rivojlanib boradi. Kundan kunga bu narsa rivojlanishiga qaramay, bizda fuqarolarimiz kiber madaniyatini yuksaltirsa, ushbu haqida bilsa, firibgarlar mana shunaqa usullari haqida, ya'ni kiberjinoyatchilik usullariga tushib qolmaydi. Ya'ni kiberjinoyatchilik qurboniga aylanmaydi. Ya'ni ehtiyot bo'lish kerak ushbu holat bo'yicha. Sxemalarni bilsa, aynan algoritmlardan xabardor bo'lsa, buni osongina o'sha ta'sirga berilmasdan osongina yengib o'tadi demoqchisiz. Albatta, ushbu yangi trenddagi imенно huquqbuzarliklar, jinoyatlar bo'yicha bizada rasmiy sahifalarimizda har kuni u narsa ko'rsatib boriladi. Misol uchun, mana hozirgi kunda qanaqa avj olayotgan jinoyatlar, huquqbuzarliklar bemalol o'sha bizning rasmiy ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali ko'rish imkoniyatlari mavjud. Rahmat, bugungi suhbatingiz uchun, qiziqarli va mazmunli suhbat uchun o'z tashakkurimizni bildiramiz. Salomat bo'ling.